Yaqin o'tmishimizning eng yorqin va ziddiyatli ziyolilaridan biri Hamzadir. U kim edi? Dindormi yoki dahriy? U paranji tashlash kompaniyasiga bosh-qosh bo'lganmi? U rostdan ham xotinboz, maishiy buzuq bo'lganmi? Biz u haqda nimalarni bilamiz? Yaqinda millatparvar yozuvchi Nabijon Boqiy tarixiy dalillar asosida hujjatli roman yozib tugatdi. Nabijon aka, Hamza kim? U haqda bugungi odamlarning, ayniqsa dindor kishilarning bilgani shu. U din dushmani, paranji tashlash kompaniyasining yalovbardori. Muqaddas dinimizni hajv qilib, she'rlar yozgan shakkok shoir. Sovet davlatining mafkuraviy targ'ibotchisi. Yana xotinboz bo'lgani uchun toshburon qilingan battol shaxs deb bilsa kerak. Nimalar deyapsiz? Hamzaxon 1911 yilda, ya'ni 23 yoshida islomning asosiy arkonlaridan biri bo'lmiş, haj amalini ado etib qaytgan asl musulmon edi. Cho'ntagida 60 so'm bilan yaratganga tavakkal qilib, muqaddas tuproqlarni ziyorat qilish uchun otlangan hoji edi. U bugungi ayrim kishilarday gunohni qila-qila, birovlarning haqqini yeb-yeb, endi gunohimni yuvib kelay degan chuchmal tushuncha bilan borgan g'ofillardan emasdi. Hamza Shohimardonda xurofot ahlining dumini tukkani ayni haqiqat va uning bu ishi sovetlar davrida dinga qarshi kurashchi sifatida talqin qilingan. Iflos kommunistlar bu bilan ham Hamzaning, ham dindorlarning sharafini bulg'aydi. Nomiga dog' tushirishga erishadi. Xalqimiz judayam sodda, ayniqsa diniy tushunchalarda o'ta hassos. Bundan o'sha kam nomuslar unumli foydalangan. Xotinboz deyilganiga kelsak, uning nikohida xotini bo'lgan, ammo o'ynashi bo'lmagan. Dinni hajib qilgan biror asarini ko'rsatib bera olasizmi? Xurofot ahliga qarshi kurashgani bor gap, ammo dinga, asl dindorlarga qarshi emas. U 5 vaqt namozini kanda qilmagan, islomiy rukunlarga qarshi rivoya etadigan pokdomon kishi bo'lgan. Arab tilini, fors tilini mukammal bilgan. Eng qizig'i, otasiga arabcha, forscha maktublar yozgan. Bu otasining ham savodli kishi bo'lganini tasdiqlaydi. Hamza Shohimardonga qanday borib qolgan? Aslida u yerda nimalar sodir bo'lgandi? Uni toshboron qilingani rostmi? O'tgan asrning 17 yili Chor Rossiyada hukumat ag'darib, Lenin va uning hamtovoqlari iqtidorga kelgan bir paytda Qo'qonda muxtoriyat tuziladi, ya'ni mustaqillik e'lon qilinadi. Ammo qonxo'r bolsheviklar shaharni to'pga tutib, xalqni qoniga botirib, ziyolilarning umidini so'ndiradi. O'sha davrning eng mashhur shoiri kim edi bilasizmi? Cho'lpon emas, Fitrat ham, Usmon Nosir ham emas edi. Sufizoda edi. Namanganlik shoir o'sha davrning eng kuchli va juda ham iqtidorli ijodkori edi. Jadidlarning otasi desak ham bo'ladi. Xiva xonligining Xo'jayli shahri Movarounnahrning ma'naviy darvozasi edi. U chorrahada joylashgan ajoyib shahar bo'lgan. Sufizoda o'sha yerda maktab ochgan edi. U Hamzaning ustozi bo'lgan. Hamza ustozining yoniga borib, maktabda dars beradi. U o'ta kambag'al, nochor ahvolda bo'lgan. Maktabdorlik orqasidan qo'l uchida kun kechirgan. Keyinchalik Qo'qon, Marg'ilon shaharlarida ham yangicha usuldagi maktablar ochib, millatni ilmli qilish va shu yo'l bilan najotga erishish harakatiga tushadi. Uning o'quvchilari qisqa muddatlarda savod chiqarib, ilmda ilgarlab ketardi. Ya'ni pedagogik uslubi zo'r bo'lgan. O'sha davrdagi o'ris amaldorlarga uning bu sayi harakatlari yoqmagan. Taqiblardan zada bo'lgan shoir ota yurti avvalga kelib qoladi. Avval Farg'ona shahrining g'arbida, Quvasoy tomonida joylashgan qishloq. Bu yerda u xalq xizmatida bo'ladi. Lekin uning mashhurligi, harakatchanligi ayrim mahalliy korchalonlarga yoqmaydi. Shu bois uning ustidan Yo'ldosh Oxunboboyevga qayta-qayta shikoyat qilaveradilar. Yo'ldosh ota avvalga kelganida Hamza bir guruh kishilar bilan ko'prik qurilishida javlon urib turgan bo'ladi. Sizlarga kerakmasmi Hamzaxon? Unda u o'zimizga tan deydi-da,
uni foytuniga o'tkazib, Shohimardonga jo'naydi. Shohimardonda yangi artel tuzilgan, ammo xalq ishlashni xohlamayotgan edi. Chunki yer mulkdorlardan tortib olinib, go'yo umumxalq mulki deb e'lon qilingan edi. Xalq tuzini totib tuzlig'iga tupuradigan nonko'r emasdi. Shuning uchun artelda ishlashdan bosh tortadi. Bu yer egalarining haqqiga xiyonat ekanini bilardi. Hukumat Hamzaning mashhurligidan foydalanib, bu yerdagi ishlarni umlamoqchi bo'ladi. Shohimardonda mashhur ziyoratgoh bor, maqbara. Undagi qabr Hazrati Ali janoblariga nisbat beriladi. Menimcha bu ramziy qabr bo'lishi kerak, chunki u zot sharifning arab tuprog'iga dafn etilganliklari hammamizga ma'lum. Shu maqbaraga Qotosning dumini osib qo'ygan xurofotchilar ziyoratga kelgan omma xalqni aldab, boylik orttirib yurgan bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Qorni og'riganga ham, pesga ham, moxovga ham, tug'mayotgan juvonga ham, tutqanoqqa ham shu dumning tolasini baniyat shifo deb pullayveradi. U yerda har kuni qanchadan qancha qo'ylar, tovuqlar so'yilib, qabr egasidan murod hosil bo'lishini tilaydilar. Shu ishlar islom diniga to'g'ri keladimi? Shirk emasmi qabrlarga sig'inish? Bu xurofotmi yo bid'atmi? Hamza diniy olim edi. U savodini Namangandagi madrasada chiqargan edi. Shuning uchun u Shohimardondagi nayrangbozlarning dumini tugishga kirishdi. O'sha mash'um dumni olib tashlashga buyurib, kasallarga, tabiblarga uchrashni tavsiya qiladi. Oltariqqa borib kelsa, dum hali ham turgan bo'ladi. To'rtta mirshabning tepasida turib, ularga dumni oldirayotgan payti o'z tijoratidan ayrilayotganini anglagan xurofotchi, sallasi katta, aqli noqis shaxslar olomonni ularga qarshi qayraydi. Olomon kim edi bilasizmi? O'sha atrofdagi bo'zaxonada bo'za ichib o'tirgan avboshlar edi. Bo'za degani aroq ekanini bilsangiz kerak. Mast alas bezorilar mirshablarni ura boshlaydi. Natija nima bo'lishi Hamzaga ma'lum edi. Mirshablarning sochidan bir tola soch to'kilsa, qo'shimcha kuchlar tashlanib, hammasini qirib tashlar edi. Shuning uchun u olomonni qaytarishga urinadi. Bundan foydalangan bir kimsa ko'zi qonga to'lgan yigitlarga asl aybdor aslida shu deb qora kuchini unga yo'naltirib yuboradi. Xullas, bolta degan yigit Hamzaning qorniga shartta pichoq tortib tashlaydi. U gursillab yerga yiqiladi. Qotillar shunda ham to'xtamay, devordan katta bir toshni ko'chirib olib, o'lgan tananing ustidan tosh bilan urib o'taveradilar. Keyin majaqlangan tanani tog'dan uloqtirib yuborishadi. Endi ayting-chi, islomda aroq ichish joizmi? Bid'at xurofotga qarshi kurashgan odamni so'yib o'ldirgan qotillar qahramon sanaladimi? Agar odam aybdor bo'lgan taqdirda ham uni qozining hukmisiz o'ldirib yuborish mumkinmi? Uni xotinboz, paranjini tashlashga bosh-qosh bo'lgan deydiganlarga nima deysiz? Nimayam derdim. Bir mu'min musulmonga tuhmat qilgan odamlarning jazosini men bermayman. O'zi beradi. Paranjini allaqachon tashlab bo'lgan edi ayollar. Molotovning bu haqdagi qarori chiqqan edi. Bunaqa chuchmal va yolg'on xabarning shakllanishiga o'sha mashhur Olovli yillar kinosi sabab bo'lsa kerak. O'sha kinoning ssenaristi ham bunaqa joyi bo'lmagan. Ammo rus rejissori prestijli bo'ladi deb tasvirga olish paytida shunaqa sahnani tiqishtirib yuborgan ekan. Keyin sovet davrida uning asarlarini buzib chop etishdi. Masalan, Yasha Turon degan satrini Yasha Shuro deb o'zgartirgan olimlar katta-katta unvonlarni olib, kayfu safoda kun kechirib o'tdi. Bundayin xiyonatlarda Hamzaning nima aybi bor? Keldi ochilur chog'ing deb boshlanadigan she'rni ham paranjiga nisbat berib tushuniladi. Bu xato. Ushbu she'rni ayollarni ma'rifatga chorlash uchun yozgan. Ro'molingni yech, ko'kragingni, soningni ochib yur deb yozmagan. Nabijon aka, ayrim mushtariylar ko'nglidan mana shu gaplarga dalil bormi degan fikr o'tsa ajabmas. Oho, zo'rku. Ana, arxivga borsin, tekshirib ko'rsin istasa. Kallangiz ishlasa, do'ppini boshdan olib o'ylab ko'ringchi. Agar rostanam Hamza yomon bo'lsa,
uni oqlashdan menga nima naf? U mening bobommi, yo xotinimning tog'asimi? Yo tepadan kimdir menga shunday yozgin deb buyurtma beribdimi? Men kimlargadir yoqish uchun lagan bardorlik qiladigan pastkash emasman. Yo unvon, yo uy uchun til yog'lamachilik qiladiganlardan ham qattiq hazar qilaman. Afsuski, ming afsuski, hali Hamzaning shu jumladan Sufizodaning asarlari xalqimizga to'la yetib borgani yo'q. Yosh olimlarimizdan umidim va rejoyim shuki, bu ikki millatparvar ijodkorlarning chang bosib yotgan asarlarini tezroq tabdil qilib, xalqimiz e'tiboriga havola etsinlar.